qon yanglaydigan yemekliklar. İnsonga nisbatan aytganda qon hayotlikni davomlashtiradigan intayin muhim narsa. Ya'ni u umrning uzun qisqaligini belgilaydi. Turmushimizda biz kunda uchrashib turadigan ba'zi ko'ktat va mevalarning qon tozalash roli intayin kuchli. Bu narsalarni doim yeb bersa, odam sog'lomligini asrash maqsadiga yetib qolmay yana kun sayin yashiradi. Qon suyuldiradigan ko'ktat piyoz tarkibida prosit abar birdan bir ko'ktat. Uningda yana meltin moddasimi intayin mol. Bu ikki modda birlashib qon tomirlarni kengaytiradi, qon besimini tushiradi, xolesterinni tuvallatib, qon nuqtasi paydo bo'lishining oldini oladi. Qon tomirini yumshatadigan ko'ktat sabzi. Sabzidagi konfirol bilan meltin moddasi qondagi yog'ni parchalab, tojsimon arteriyada qon aylanishini ravonlashtiradi. Shundaqla uningda bor kaliylik tuz qon tomir qatishining oldini oladi. Qon tozalag'uchi samsoq. Sanoat va qatnashning taraqqiyoti paydo qilgan aks ta'sirda qo'g'ishun odam badaniga og'ir ziyon keltirdi. Samsoq qondagi qo'g'ishunning quyuqligini tuvallatib, uning nerv sistemasiga solgan ziyinni tuvallatadi. Qonni poklag'uchi sulu. Sulu yog'ni parchalab badanni o'ruqlatib qolmay yana qonni poklab suzildiradi. Suluda erishchan yemaklik tala, glikosit, odam badanida bo'lmasa bo'lmaydigan 8 xil amino guruhi, magniy va fenolik kislota turidagi moddalar intayin ko'p. Bu moddalar qondagi qanotni azaytadi, xolesterinni tozalaydi, badanni o'ruqlatib, oksidlanishga qarshi turish kuchini zo'raytadi. Oxirida qonning sog'lomligiga kafolatlik qiladi.